musulmon olamida boshimizga rahmat bo'lib kelayotgan, gunohlarimizni mag'firat qilinadigan, amallarimiz 70 barobar darajada savob qilib beriladigan muborak Ramazon oyi kelyapti. Oramizda roza tutadiganlar bor. Alhamdulillah, bor. Bir 10 kun, 15 kundan beri muborak bo'lsin, domla hojaga muborak bo'lsin, ustoz muborak bo'lsin. Nima bilan? Kelayotgan Ramazon bilan. Xursand. Musulmon xursand bo'lish kerak. Yil 11 oy nafsimiz nimalarga buyurmadi. Hakalak otib, yoqa urdik, bu yoqa urdik o'zimizni. To'kin dasturxon, qorin to'q yotib, to'q turdik, kunduzi to'q yurdik. Endi bu Ramazon oyi birodarlar, insonni taqvosini oshiradigan, taqvo ilmini o'qiydigan malaka oshirish oyi bir oy. Bundan xursand bo'lish kerak. Bu oyni intiqlik bilan kutish kerak. Man fariha bi dukhuli shahri Ramazon va hazuna li firaqihi harramallohu jasadahu ala nar deganlar payg'ambar alayhisalom. Bir mo'min, bir inson Ramazon oyini kelishligidan xursand bo'lsa, ey Xudoga shukr, bir nafsimizni mana bu yerga turg'izib qo'yib, tiz cho'ktirib qo'yib, unga bir tarbiya beradigan, uni jilovini tortadigan oy kelyapti. Allohning rahmati yog'adigan oy kelyapti. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Rajab Allohning oyi, Sha'bon mani oyim, Ramazon ummatimning oyi degan ekanlar. Bu ummatning oyi xos oy kelyapti. Ey Xudo, salomat yetkizgin, ro'zalarga yetkizgin, ro'za tutishlik uchun meni salomat qilgin. Allohim, ro'zalarda gunohlarimdan forig' qilgin deb xursand bo'lib, Ramazon keldi, Ramazon o'tiyapti, mazza qilib ro'za tutyapti. Ramazon tugayapti. Bir pasda o'tib ketdi, voy, kechagina boshlavdi. Ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi, yana bir oy bo'lsaydi deb xafa bo'lgan ummatimni Alloh taborak va taolo jasadini do'zax o'tida yonishga harom qiladi deganlar. Birodarlar, kelayotganligidan xursand bo'lib ketayotganidan xafa bo'lgan insonga jasad do'zaxga harom bo'lsa, do'zaxdan qutuldi desa, o'zi ibodatdan maqsad nima? Xayri ihsonlarimizdan, hajlardan, zakotlardan maqsad nima? Shu do'zaxdan qutulishmidi? Axir mana shu maqsadimizga Ramazonni kelishligidan xursand bo'lib, ketishligidan xafa bo'lishligimiz o'zi kifoya qilar ekan-ku. Nima uchun biz xursand bo'lmaylik? Ramazonni fayzi futuhidan bebahra bo'lgan inson shaqiydir deganlar. Ramazon kelyapti, parvoyi palak, xursand ham bo'lmaydi, ishi ham bo'lmaydi. Ramazon keldi, na saharlikka turay, voy bugun Ramazon kelib qoldi, bugun roza tutishligim kerak demaydi. Bu yerda qancha musulmon bandalar taqvo qilaman, Alloh rozi bo'ladi deb erta bilan sahardan turib saharlik qilib, roza tutib, 15-16 soat qiynalib, nafsini tiyib, har xil gunohlardan, g'iybatlardan, shahvoniy nazarlardan, tuhmatlardan, yolg'on gaplardan tilini tiyib, Xudo rozi bo'larmikin, Xudo meni ham kecharmikin, Xudo meni ham ro'zamni qabul qilarmikin deyursada, u bemalol ko'chada yeb ichib, qorin to'ygandan keyin nosoyi chekib, qorin to'ygandan keyin sigaret ichib, shundoq Xudo urganlar bor. Ramazon oyida mast bo'lib yuradiganlar bor ko'chada. Ramazon oyida oshxonalarda aroq ichib o'tadiganlari bor. Mana bular shaqiydur deganlar. Shaqiy degani bu do'zaxiy degani birodarlar. Ro'zani Alloh subhanahu va taolo ro'za to'g'risidagi oyatda Auzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallohul azim. Ey musulmon bandalarim, siz bilan menga aytayapti. Bu yerda birorta g'ayri din yo'q hozir. Yo o'ris bormi birorta? Boshqa millat bormi? Yo'q. Hammangizdan hozir birma-bir so'z, musulmonmisan sen? Ha, musulmonman. Mana musulmonning bolasiman deysiz. Hech kim bu yerda men munofiqman, yo kofirman, yo mushrikman demaydi. Hamma musulmon. Demak, bu xitob bizga, siz bizga. Ey musulmon bandalarim, sizlardan avvalgi o'tgan ummatlarga roza farz qilinganidek, sizlarga ham roza tutishlik farz qilindi deyapti.
O'ylamaylik, bu ro'zani faqat Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatlariga farz qildi demaylik. Bizdan avvalgi o'tgan odam Safiyullohgacha bo'lgan barcha ummatlar va ummatlarga kelgan payg'ambarlarga ro'za tutishlik farz qilingan. La'allakum tattaqun, taqvoni bir o'rganarmikinsizlar, taqvodorlik harakatini qilarmikinsizlar. Taqvo haqida bosh qotir nimaga? Inson och qolgan insonni o'tayotgan azobini tushunishligi mumkin. To'q ikki dunyoda ochchi holini tushunmaydi. Yil 11 oy yeb ichib oldimizda yeganimiz, oldimizda yemaganimiz orqamizda bo'ldimi? Har kuni bunaqa dasturxonlardan nechtasida o'tirdikmi? O'tirdik. Endi Ramazon oyiga kelib erta bilan sahar qilamiz. Birovning ishtahasi bor, birovning ishtahasi yo'q. Har holda bir burda non bilan, bir peliyo, bir bitta xurmo bilan bir saharlik qilamiz. Soat 11-12 ga borib, peshinga borib har qanday odamda ochlik hissi uyg'onadi. Chunki kecha yeb yuruvdi-da, oldingi kuni yeb yuruvdi. Bugun to'satdan o'sha oshqozon o'sha ovqat paytida baribir qiynaydi odamni, ber deydi. Men och qoldim, menga ozuqamni ber dedi. O'sha payt kelganda ochlik hissi tuyg'u uyg'onadimi? Demak, och qolgan inson aytadiki, "Ey Parvardigor, men yil 12 oy yeganim oldimda, yemaganim orqamda, qornim to'q edi. Hamma narsa bor edi. Kecha yeb yurdim. Bugun roza tutdim. Edak och qoldim. Men hozir yeyishligim mumkin emas. Pana pasqamga kirib ham yey olmayman, icha olmayman, qornimni to'yg'iz olmayman. Axir men endi bugun Ramazon ro'zasi sababidan bugun ochlikni nimaligini bilyapman. Yil 12 oy ochlar bor-ku, bularning holi nima kechayotgan ekan, bular nima yeyotgan ekan deb ochlarning holini his qiladi. Ochlarni o'tkazayotgan yil 12 oy azobini tanadan o'tkazadi. Chunki tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib deydi.